Aka bu sparing nechta yuribsizlar? 46 bilan yuribsizlar? Yili necha aka buni? 2011 yili. Probeg qancha aka? 170. 170 da yurgan. Kraskalar qayerda bor? Birikta detal ham. Ha, 50 lar bor. Qolganji unaqa strashni ichiga o'tmagan. Buni variantlari qanday? Variant motion, bersang farq yo'q, tashlab ham berasiz pulini. Qancha muddatga pulini tashlab berasiz? 2 qilib berasiz. Uni 1-2 tashlab bermaysiz. Telefon raqamingizni berasizmi? 18-12-0. Nechchi lik bu qayta ana qiling? 18-12-0. 97 lik. 300? 18-12-0. Telefon raqamiga telefon qilish Sparkni xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Ichki salonni ham hozir bir ko'rsatamiz. Pozitsiyasi nechchi bo'lgan aka? 2. 2-chi pozitsiya. Mana metan bo'lon. Aka savdo yuz bersin mayli. Mana bir kobalt beramiz hozir. Aka bu kobalt nechta yuribsiz? 76 bilan so'rayapman. 76 bilan. Yili nechchi buni? 14. 2000 yurgan benzinda. Benzinda gaz, propan qo'yilmagan. Pozitsiyasi nechta aka buni? Pozitsiya. 2-chi pozitsiya aka. Toza. Toza kraskalari? Javob. Kraskasi bo'lsa 2-3 million aytgan bundan. 10 million berar ekanlar aka. 10 million. Mana motor qismi. Kanzaniya bor. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Bir salon qismini ko'rsatamiz. Qo'lonchalar mana normal. Chexol polak daj o'ziniki, salag'alar yechilmagan. Audio stima ham o'ziniki. Chexol bo'lik qilinmagan mana. Ana. Do'stlar. Kraskasiga javob deyaptilar. 10 million pulni aytib beraman deyaptilar. Mana bagaj qismi. Mana. Zapaska qo'yilmagan. Mana. Ko'rsatdim imkoniyat do'stlar. Aka telefon raqamingizni berasizmi? 93lik. 93lik 720 720 87 87 81 87 81 telefon raqamiga telefon qilib kobalt xarid qilishingiz mumkin. Aka buni variantlari ham bormi? Yo'q, faqat narxga. Mayli aka, savdoingiz bersin. Mana toza ravon so'raganlarga hozir mana so'rab ko'ramiz. Aka nechta so'rayapsiz mashinchani? Qancha savdo bo'ldi? 81 ga olasizlar. Yili nechchi buni? 19. Yaxshi. Probeg qancha ekan? 645 olib mingda ham bo'lmagan. Mayli aka, yaxshi kunlarga. Aka bu Damas'ni nechta so'rayapsiz? Assalomu alaykum. Nechta so'rayapsiz Damas'ni? 70. Yili 67 ga bo'lsam bo'ladi. 67 million so'rayapsiz. Yili nechchi buni? Yili 18 ga 19. 18. Oxiri 19 bo'lsa. 19 berkansin 18. Probeg qancha ekan buni? Probeg 40 ming yurgan kraskalar qayerda bor? Toza javob. Telefon raqamingizni berasizmi? 93 lik. 693. 631. 2111. 2111 telefon raqamiga telefon qilib, telefon qilib shu Damas'ni xarid qilishingiz mumkin. Mana hozir bir ichki salondan ko'rsatamiz. Mana salafalardan turibdi. Toza mashin. Toza mashin kraskasi bo'lsa agar 10 million o'tib beraman deyaptilar. Mana damgradlari ham bor. Variantlari ham bormi buni aka? Variant. Variantlari 52 bo'lib beramiz. 50 ga bersa 50 ga qolgan yuk qilib mashin boshini barter. Bo'ladi. Mashinga barter ham bo'ladi, ha? Mayli aka, savdoingizni bersin. Ol. Mana bir kobalt. Aka buni nechta so'rayapsiz? 77 million. 77 million so'rayapsiz. Yili nechchi buni aka? 15. 2015 yil probeg qancha? 87. 87 ming yurgan, yaxshi. Kraskasi qayerda bor? Toza bor.
Gaz gaz tozda. Metan gaz. Metan gaz faz. Faz gaz 2. Ha. Yaxshi aka. Hali. Mana kobalt so'raganlar uchun mana toza kobalt. Javob kraskasiga. Aka buni variantlari ham bormi? Variant. 100 tali temir balon. Bor. Mana zapaska, balon kluch, damkrat hammasi o'ziniki qo'yilmagan zapaska darsi. Variantlari bormi mana? 100 tali ham. Variant 50 kg vekib qilib beramiz. 50 kg vekib qolgani 50 ni berdi. 50 vekib. Moshin barterga? Bo'ladi. Bo'ladi. Telefon raqamingizni aytasizmi? 91 308 934. 91 308 934. 934 telefon raqamiga telefon qilib, kobalt xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Alaka savdoz bersin. Mana yana bir Nexia so'raganlar uchun Nexia, toza Nexia. Toza kraskasi yo'q. O'zimizga kerak. Moshin ko'chmasdan. Dehqon. Dehqon moshin 30 tali emas. Moshin bir qo'l minilgan, metan gazlar qo'yilgan, akkumulyator mana yangi qo'yilgan. Akam bir kraskasi qayerda bu? Kraskaga javob. Kraskasida bo'lsa o'tib berasiz pulidan. O'z ishongan odamni olib kelib, mashinani ko'rsatib olishingiz mumkin kraskasi bo'lsa agar. Pulidan 10 million, 8 million qaytaramiz yo'q bilan. Probegini mana ko'rsatsam sizlarga o'zini 91 ming. Audio sistema, chexol poliga qilingan audio sistema o'ziniki. Mana bagaj qismiga kelsak. Mana 100 talik temir balon. Zapaska bor mana. Damkrat, balon kluch hammasi bor. Aka telefon raqamingizni berasizmi? Tak. 93lik 317 1131. Shu telefon raqamiga telefon qilib, shu mashinani xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Buni variantlari qanday aka? Faqat narx variantga mashinani boshingizga yo'q, faqat narxni kiritib berasiz, arzonroq qilib. Barterga ham berib qo'yish mumkin. Barterga ham berasiz. Mayli aka, savdoingizni bersin. Charchamanglar. Aka, bu Damas aniz beryapsiz? 70 beryapsiz, yili nechchi buni? 2020. 2090 oxiri. 20 urilgan. Ha, dokumentga 2020 urilgan. Yo'q. Ha, mashina o'ziga. Buni probegi qancha aka? Probeg. 200 km olib, endi olib salondan kelgancha beracha. Aka, telefon raqamingizni berasizmi? 91 438 55 55 telefon raqamiga telefon qilib, shu Damas xarid qilishingiz mumkin. Aka, buni variantlari qanday? Faqat narx mashina artir, barter, unaqa narsalarga yo'q aka. Mana savdoz bersin aka mana. Mashincha. Toz 200 km yurgan. Yurganiga javob, kraskasiga javob. Variant yo'q lekin. Aka savdoz bersin. Mayli aka. Nima?